Bitta narsadan foydalanib aytmoqchiman, agar ruxsat bersangiz. Bemalol, bemalol, ustoz. Hozir oxirgi nomer ketyapti, buni hammaga eshittirmoqchiman. Bilib qo'yinglar, biz Ozarbayjonda maqomni mug'om deydi, Hindistonda maqomni raga deydi, Eronda maqomni o'zini tilida aytadi, lekin hech qaysisi bizni maqomda aytolmaydi. Man maqomni aytyapman. Endi man maqomni aytmay. Man maqomni aytmay, oddiy bitta tanavorimizni aytib berolmaydi boshqa millat, aytib qo'ying. Bilib qo'yinglar. To'ppa-to'g'ri. Lekin biz Ozarbayjon mug'omini aytib Gran-pri olib kelyapmiz. Hindistonga borib ragaga bor, raga mug'om deydi-yu, ragani ablahatga chaldirsam, ular bizni hindli chalyapti deydi. Yo bitta torchimiz borib Ozarbayjonda chalsa, Bayat Sherg'oziyni yomon chopib tashladi deydi. U o'zbek. Shuni bilinglarki, bizni yo'nalishimizdagi dard nola yer yuzida yo'q. Bilib qo'yinglar yana bir marta. Birorta millat yo'qki san'ati bo'lmagan. Har bitta millat o'zini san'atini ulug'laydi. Haqiqatdan ulug'laydi. Biz ham eshitamiz. Mayklni eshitaman, man Xisunni eshitaman, Pugachovni eshitaman, masalan, man Xachaturyanni narsalarni eshitaman. Hammasini eshitaman. Eshitaman xolos, aytmayman. Ibrohim Tatlisni ham eshitaman, aytmayman. Lekin oldiga borib ustoz demayman. Man o'zimizni yerimizda o'sgan, o'tib ketgan odamlar ustoz deylik. Yaqinda o'tgan Ortiq Otajonovni birov tanimaydi yana 1-2 yildan keyin shunaqa qilaversak. Yaqinda o'tgan Sherali Jo'rayevni ham birov tanimaydi. Tanimaydi hech kim. Sahnani o'zini qonun qoidasi bor. Shuni tushuninglar. Mana shu hitlar yalang'och chiqadi sahnaga. Shuni bilasizlarmi? Endi yo, o'rtakashga bu mumkin, o'rtak sanga mumkin, sanga. Sanga tegishli joy yo'q. Rahmat, Sanga tegishli ustoz. joy yo'q. Bu gap ko'p gapirib yuboryapman, kechirasizlar. Agar shu yigit chiroyli kostyum shim kiyib, galstuk kiyib chiqsa, oq ko'ylakda masalan. San'atkor-ku. Hamma qaraydi, san'atkordan namuna oladi-yu. O'shancha ana shoqqa ilinib qolib, tag'in yiqilib ketib, hammamizni sharmanda qilmasligi uchun buni ham o'zini joyi bordir, lekin bu ommaga ketadigan, bu televideniyaga bu narsalar butun O'zbekistonga ketadigan. Biz O'zbekistonimizdagi madaniyat 30 kishi o'tirganda 31 kishi kirib ketsa, o'rnidan 30 kishi turib to'riga o'ting deydigan millat biz, bilib qo'yinglar. Boshqa millatda yo'q bu urf-odat, bu odob. Yoshlarimiz baxtliligi shuki, juda ham go'zal hayotda yashayapmiz. Yurtimizda hech qanaqa muammo yo'q yoshlar uchun. Lekin yoshlarimiz o'qishga, ilmga, maktabda yashashga sharoit zo'r. Faqat shu yurtni qadrida ustida nima turibdi? Odob. Shu odobni ushlaversa bo'ldi yoshlarimiz. Agar yoshlarimiz shu odobni ushlaversa, yurtdagi yashash sharoitimiz, yashashligimiz bundan ham ulug' bo'ladi. Yurt tinch bo'lsin, san'atkorlarimiz ko'paysin, senga omad bersin.